Bugun foydalanishga topshirilayotgan 66-sonli Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining yangi binosi hududdagi bolajonlar uchun katta imkoniyatlar eshigini ochdi. Xudo bizga silab bergan peshona yurt, sadoini mast aylagan mastona yurt. Ey yaxshilar, shukr aylang zamonadan. Haqiqat azizlar, bugungi o'tayotgan zamonamiz uchun, har bir kunimiz uchun shukrlar aytmasdan ilojimiz yo'q. Mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan bayramni nishonlayapmiz. Ya'ni 66-davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilish marosimiga yig'ilib turibmiz. Biz bundan juda ham jamoam bilan xursandmiz albatta. Mana shunday zamonaviy chiroyli binolarga nasib bo'lsa, Xudo xohlasa o'zimizni ko'rsatib, attestatsiyada ham eng yuqori natijalarni olib, yana tarbiyalanuvchilarimizni respublika bosqichiga olib chiqishga va'da beraman. Mustaqillik bayrami arafasida mana shu bizlarni bog'chamiz ochilgan kun bugun. Bunga xizmat qilganlar, tuman hokimligi, viloyat hokimligi, qolaversa yurtboshimizga tashakkur. G'ijduvon tumanidagi 66-davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilish marosimi bo'lib o'tyapti. Yangi bog'chamizning yaratilgan imkoniyatlarini ko'rib, ona sifatida, tarbiyachi sifatida juda ham xursand bo'ldim. Bolajonlar uchun yaratilgan imkoniyatlar, yuvinish xonalari, oshxonalarimiz, musiqa zallarimiz, yotoqxonalari juda ham ajoyib tarzda yaratib berildi. Bugungi 66-bog'chamizning ochilishi mustaqilligimizning bayramiga, to'yga to'yona sifatida biz uchun katta sovg'a bo'ldi. Bizning aholimiz, buvijonlar, oyijonlar, ota-onalarimiz bog'chamizni kelib ko'rib, imkoniyatlarni ko'rib juda ham xursand bo'lib ketishmoqda. Mustaqilligimizning 35 yillik bayrami munosabati bilan Chag'dari mahallamizga mana 66-bog'cha ochildi. Qana oldingi bog'chalarga nisbatan 100% farq qiladi.